Kelinglar, bugungi videomizda biz sizlar bilan CSS da flow tushunchasi bilan tanishamiz. Ya'ni flow o'zi nima, u qanday vazifani bajaradi va u orqali biz qanday ishlarni amalga oshiramiz. Mana shunday savollarga javob topishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek, o'ng tomonimizda Hooper haqidagi veb-sayt ifodalangan. Bu yerda Hooper haqidagi qiziqarli ma'lumotlar va havolalar keltirilgan. Demak, bu yerda qanday o'zgartirishlar qilishim mumkin? Ya'ni menga yoqmay turgan bir jihat borki, mana shu surat ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana shu image bizdagi paragrafning ichida matnlarning oldida tursa qanday yaxshi? Ya'ni bu yerda mana ko'rib turganingizdek, o'ylaganimdek avvalgisidan yaxshiroq bo'lgan holat yuzaga keldi. Ya'ni bu yerdan endi surat uning biroz pastroqda joylashgan matni bilan chiroyli bo'lgan veb sahifani hosil qilmoqda. Lekin bu yerda ham biroz kamchiliklar bor. Ya'ni bu yerda gazeta yoki jurnallardagidek surat va uning yonginasida matn joylashgan holat shakllanmayapti. Ya'ni bu yerda men xohlayotgan narsa biroz mana shunday. Ya'ni gazeta va jurnallarda ahamiyat bergan bo'lsangiz, surat va uning oldida matn joylashgan bo'ladi. Mana shuni qanday tashkil qilsak bo'ladi? Demak, buning uchun biz float degan buyruqdan foydalanamiz. Ya'ni mana shu suratga float degan tushunchani kiritamiz. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, float deymiz, left deymiz. Mana ko'rib turganingizdek, float left. Ya'ni biz mana shu matnlarni joylashtirish, ya'ni matnlarni aynan suratning oldida joylashtirish uchun joy hosil bo'ldi. Ya'ni biz matnlar bilan mana shu suratni o'rab oldik. Bizga o'rab olishimiz uchun kerak bo'lgan joyni float buyrug'i bo'shatib berdi. Ya'ni float bizda mana shu suratdagi ortiqcha bo'lgan widthlardan xalos bo'lishda yordam beradi va mana shu orqali mana shu suratni yoki float berilgan, aytaylik o'sha ID bo'lsin yoki paragrafni atrofidagi kerakmas bo'lgan widthlarni yo'qotadi va uning oldiga qandaydir matn yoki qandaydir element joylashga bizga ruxsat beradi. Demak, floatni tushundingiz-a? Kelinglar, mana shu yerda biz ana endi margindan foydalangan holatda mana shu matnlarni biroz tartiblab qo'yamiz, ya'ni suratga nisbatan biroz, ya'ni margin right degan buyruqdan foydalanaman. Aytaylik 6 piksel yoki 5 piksel menimcha yaxshi bo'ladi va bu yerda margin bottom degan buyruqdan ham foydalanamiz. Bu buyruqlar nima vazifa bajarishini yaxshi bilasizlar. Demak, margin bottom ham 6 piksel. Mana ko'rib turganingizdek, bizda haqiqiy veb-sayt hosil bo'lmoqda. Ya'ni gazeta va jurnallardagidek surat va uning oldida mana shu matnlar. Demak, bundan tashqari ahamiyat bergan bo'lsangiz, asosan bizning, ya'ni biz ko'radigan ko'pgina veb-saytlarda asosiy matn surat va uning yonginasida bir oz kichikroq bo'lgan joyda havolalar joylashgan bo'ladi. Ya'ni bu havolalar mana shu veb-saytimizning tepa qismida emas, balki yonginasida kichik bir hududda joylashgan bo'ladi. Shuni ham biz hosil qilishimiz mumkin. Buning uchun biz mana bu yerda foydali havolalar deb nomlangan mana bu ID-ga buyruq berishimiz kerak bo'ladi. Demak, ID-ga buyruq berish uchun hashtag buyrug'idan foydalanamiz va bu yerda Hooper Links'ga biz float birinchi navbatda right deymiz, chunki biz uni o'ng tomondan tartiblamoqchimiz. Mana ko'rib turganingizdek, Hooper Links'ga float right dedik va bu yerda float right'dan so'ng biz uning widthini biroz kichraytiramiz. Demak, uning widthini 100% emas, balki aytaylik 30% qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, yana endi u o'ng tomonimizda joylashdi. Va eng so'ngida margin left'dan foydalanamizda 10 piksel deb mana shu bizdagi havolalarni bir oz to'g'irlab qo'yamiz va ko'rib turgan matningiz bizda hosil bo'ladi. Ya'ni bu yerda biz aytaylik margin left menimcha 15 qilsak, mana ko'rib turganingizdek, ana endi matnlar bilan menimcha aralashib ketmadi. Va eng so'ngida biz bu yerda mana bu footerga ham ahamiyat berishimiz mumkin. Ya'ni footerda qo'shimcha ma'lumot olish uchun bog'laning deb Hooper o'z raqamlarini qoldirgan ekan, bu yerda mana shu qorishib ketgan footer va foydali havolalarni ajratish uchun biz clear degan buyruqdan foydalanamiz. Clear buz deb boz deb yozamiz, ya'ni boz deb nomlanadi o'zi aslim talaffuz va bu yerda biz mana shu footerni o'z o'rnida ifodaladik. Yana endi biz haqiqiy veb-saytga o'xshagan bir maketni tayyorladik desak ham bo'ladi. Ya'ni surat, matn, foydali havolalar o'z o'rnida va footer. Menimcha juda chiroyli chiqdi. Ana endi siz nafaqat width, height, margin, padding, div kabi tushunchalar, balki floatni ham bilib oldingiz.